Toshkent Chorsu bozori. Milliy gvardiya xodimlari bilan fuqarolar o'rtasida katta janjal sodir bo'ldi. Nogiron qizni molxonada saqlashmoqdami? Namangan shahrining yuqori Roviston mahalla fuqarolar yig'inidagi uylardan birida aqli noraso qizcha o'z akasi tomonidan molxonada saqlanib kelayotgani aytilayotgan video tarqaldi. Fuqaroni ichki ishlar boshqarmasi hokimiyat mahalla fuqarolar yig'ini faollari bilan birgalikda maxsus internetga joylashtirish ishlari olib borilyapti. Ushbu shaxsga hozirda akasining uydan vaqtinchalik xona ajratilgani ma'lum qilindi. Urganchda ayol kishini yechintirib, video tasvirga olganlarga nisbatan jinoyat ishi ochildi. 22 noyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda Xorazm shevasi so'zlayotgan bir guruh ayollar tomonidan boshqa bir ayol kishini qizligi fati yo'qligini ro'kach qilib, yechintirib, uyali telefon orqali olgan video tasvir tarqaldi. Ushbu video lavhadagi holat qachon, qayerda sodir bo'lganligi va jarayon ishtirokchilarining shaxsiga aniqlik kiritish maqsadida Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan tergovoldi tekshiruv harakatlari olib borilgan. Olib borilgan surishtiruv jarayonida mazkur holat joriy yilning 7-oktyabr kuni Urganch shahrida sodir bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Jarayon ishtirokchilarining shaxsi to'liq aniqlangan bo'lib, tergov manfaatlari va jabrlanuvchining shaxsiy hayot daxlsizligini ta'minlash maqsadida ishtirokchilarning ism-shariflari oshkor etilmagan. Mazkur holat yuzasidan ichki ishlar organlari tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, shaxsning shaxsiy yoki oilaviy sirni tashkil etuvchi shaxsiy hayoti to'g'risidagi ma'lumotlarni uning roziligisiz qonunga xilof ravishda yig'ish yoki tarqatish, shuningdek, shaxsga doir ma'lumotlardan qonunga xilof ravishda turli ko'rinishda foydalanish qonun bilan taqiqlanadi. Qayd etilishicha, mazkur holat yuzasidan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida ushbu video lavhani ijtimoiy tarmoqlarda tarqatayotgan shaxslarning javobgarlik masalasi ham ko'rib chiqiladi. Yangi qonun: endi boylar ko'proq soliq to'laydi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin yillik daromadi 5 million rubldan oshadigan badavlat fuqarolar uchun shaxsiy daromad solig'i stavkasini 2021 yildan 15%gacha oshirish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Hujjat huquqiy ma'lumotlarning rasmiy internet portalida e'lon qilindi. Qonunda bir nechta istisnolar mavjud. Masalan, shaxsiy mulk sotilganda ham xuddi shunday stavka saqlanib qoladi va o'sish sug'urta hamda pensiya shartnomalari bo'yicha sug'urta to'lovlariga taalluqli bo'lmaydi. Avvalroq Moliya vazirligi prezidentning ko'rsatmasiga binoan 2021 yildan 15%ga oshirilgan shaxsiy daromad solig'i stavkasi faqat ruslarning 5 million rubldan ortiq daromadga nisbatan amal qilishini aytgandi. Hokimiyat soliq kodeksiga boshqa hech qanday o'zgartirish kiritishni rejalashtirmayapti. Boshqa tomondan mutaxassislarning fikriga ko'ra, boylar uchun soliqlarni yanada oshirish mumkin. Gap daromadlari 12 million va 24 million rubldan oshadigan rossiyaliklar uchun shaxsiy daromad solig'ini 20-24%gacha oshirish to'g'risida ketmoqda. Bundan tashqari, mutaxassislar daromad solig'i stavkasini 30%ga ko'tarishni taklif qilishdi.
O'zbekistonda mansabdor shaxs tomonidan noqonuniy boylik ortirganlik uchun jinoiy javobgarlik belgilash taklif etilmoqda. O'zbekiston Jinoyat kodeksida mansabdor shaxs tomonidan noqonuniy tarzda boylik ortirganlik uchun jinoiy javobgarlik belgilashni taklif etishmoqda. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengashining 2-chi yig'ilishida ma'lum qilingan. Yig'ilishda korrupsiyaga qarshi kurashish xalqaro standartlarini qonunchilikka implementatsiya qilishni davom ettirish bo'yicha yo'l xaritasi loyihasi muhokama etildi. Loyihada korrupsiya xavf-xatariga eng ko'p duch keladigan davlat xizmatchilarining faoliyat sohalari va lavozimlari ro'yxatini shakllantirish, xorijiy davlat mansabdor shaxslariga va xalqaro tashkilotlarning vakillariga pora berganlik uchun jinoiy javobgarlikni belgilash, korrupsiya holatlari to'g'risida anonim xabar yo'llash va ularni ko'rib chiqish bo'yicha normativ huquqiy hujjat loyihasini ishlab chiqish ko'zda tutilgan. Shuningdek, loyihadan Jinoyat kodeksida mansabdor shaxs tomonidan noqonuniy tarzda boylik ortirganlik uchun jinoiy javobgarlik belgilash, xalqaro tashkilotlar tomonidan ajratilgan qarzlar va moliyaviy yordamlar sarfining oshkoraligini ta'minlash uchun ochiq ma'lumotlar bazasini shakllantirish masalalari ham o'rin olgan. Telegramdagi kanallarning yozishicha, mansabdor shaxs tomonidan noqonuniy tarzda boylik ortirganlik uchun jinoiy javobgarlik Birlashgan Millatlar Tashkilotining korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi konvensiyasi 20-chi moddasida aks etgan. Unga ko'ra, amaldorning xarajati daromadiga munosib bo'lishi lozim. Ya'ni mansabdor dang'illama uyi, chet elda dam olishi yoki to'layotgan krediti summasi va boshqa daromadlarning kelib chiqishini isbotlay olmasa, bu o'z-o'zidan korrupsiya sifatida baholanishi kerak. Yosh bolalarimizni ko'rib, ko'zimda xursandchilik yoshlari keldi. Argon svorkada o'tiribdi, kompyuterda o'tiribdi, texnologiyani tushunadi, qoliplar qilyapti. Bolalar, qora ko'zlar qizlar qilyapti. Hali bu 50% qadamimiz. Pul degan birov bizga bergan yo'q, qissa bo'lar ekan. Hakam vaqt. Faqat tinchlikni Xudo taolo ta'minlab bersa, bu zavod gurgurab ketadi. Odamlar hozir ta'limda ham, tibbiyotda ham norozi. Maktabning direktorini ham, poliklinikaning rahbarini ham ish uslubini bilaman. Meni bugun qoniqtirmaydi. O'zgaramizmi yo'qmi? O'zgarsa qanday o'zgaramiz? Tik turib, belimizni mahkam bog'lab, xalqni rozi qila olamizmi yo'qmi degan savol meni qiynaydi. Tibbiyot xodimi bilan ma'lum davlat siyosatini o'tkazotgan odam, sizlarning har bir qadamlaring yo siyosatga xayrixoh, yo siyosatga xiyonat. Mana shu dargohni ham mana shunday qilishimiz, bu ham birinchi qadamlar. Sizlar ziyolilar har bir yutug'imizni ham, har bir muammomizni ham xalqqa yetkaza olasizlar kino orqali. Yo'limiz bitta, odamlarga halol xizmat qilish. Yo'limiz bitta, odamlarni rozi qilish. Lekin Toshkent namuna bo'lish kerak.